Assalomu alaykum bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. MTV da yana bola tilidan va men Ruxshon. Biz boshladik. Ismingiz nima? Botir. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Soldat. Soldat nima ish qiladi? Xalqni qo'riqlaydi. Shirli bilarkansiz-a? Qani bizga ham aytib berasizmi? Bog'cha boraman, o'ynab kulaman, bog'chabamni yaxshi ko'raman. Boshqa she'rlarni ham bilasizmi? Yo'q. Bilarkansiz-ku? Kim aytdi buni sizga? Oyingiz aytdilar. Qachon aytdi? Botir, toch nima? Toch. Toch boshqa kiyadigan. Siz qayerdan bilasiz? Bilaman. Multiklarda bo'ladi. Botir, qanaqa multiklarni yaxshi ko'rasiz? Etik kiygan mushukka. Mushukcha nega etik kiyadi? Oyog'iga hech nima yo'q-ku, o'sha uchun oyog'i loybalatki, o'sha uchun kiyadi. O'zingizni televizorda ko'rdingizmi? Nimaga g'alati ro'y gapirdim? Nimaga? Chuyak-poku, men chuyak-pok bo'lmoqchiman. Tushunmayapsizmi? G'alati ro'y gapirasiz. Chuyak-pok qanaqa bo'ladi o'zi? Qizil bo'ladi. To'g'ri, hamon o'rmalab uchib yuradi. Sal mikrofoningiz g'alati ro'y gapirdi. Nega kiyib kelmadingiz chuyak-pok kiyimini hozir? Menda yo'q. Nimaga olib berishmaga? Pullari yo'q. Nima qilamiz endi? O'zimiz ishlab pul topamiz. Lekin qanday pul topishni bilmayman. O'tgan safar aktyor bo'lmoqchi edingiz-u? Aktyor bo'lganman uje. Men podrushkada yasalganman. Ismingiz nima? Samira Sayfova. Meniki Sayfova. Familiyangizchi? Abduqahor. Samir Ergashaliyeva Samira. Demak, aka singilmassizlar, to'g'rimi? Yo'q. Bir-biringizga kim bo'lasiz? Egizaklar. Egizaklarning familiyasi bir xil bo'lishi kerak-ku? Ku, ukapchi. Ukapchi. Bu mana oila qotdi, lekin ikkamiz tengmiz. 6 yoshmi? 6 yoshmi. Qarindoshmisizlar? Sizlarni hamma maqtadi, bilasizmi? Ha. Nima deb maqtashdi? Malades ekandim. Qoyil barakalla. Xo'p, Sayfullo, Samira. Toch nima? Toch. Toch. Ana, boshga taqiydirgan, malikali taqiydirgan narsa. Temirli oltinga o'xshagan narsa. Qayerdan bilasiz? Chunki oyjonam ishtishlida etti tochli ko'pda shundan bilviyamman. Oyingiz qayerda ishlaydilar? Salonda. Bozorda ishlaydilar. Buni oyasi bilan birga ishlaydi. Lekin qarindosh. Qarindosh urug'i. Qavu o'rmalab yuradi. Poutinan inini yeydi. Poutinan inini yeydi chuyak-pok. Siz ham shunaqa narsa yeysizmi? Chunki yopishadi-ku. Unaqa yemayman. Ichimda qurt bo'ladi pavuk. Unda o'rmalab yuradi. Biror joyini chaqmasa-chi? Yuragim chaqadi, oshqozonim chaqadi. O'shanchu o'zingizga boshqa kasb tanlang. Tanlayapman, lekin qasmini tanlashni o'zim bilmayman. Mana men aytayapman-u, aktyor bo'ling deb. Aktyor bo'lganman degan dedim-ku. Kim rolni o'ynagansiz? Chuyak-pok. Ma podrushka siz. Podrushka. Hadi ma podrushkamga o'xshaydi-ku. Hadi g'altiroqga. Sabzre. Isfandiyor. Isfandiyor. Necha yoshsiz Isfandiyor? 3 yoshman. Qayerdan keldingiz bugun? Uydan keldim. Ko'chada nimalarni ko'rdingiz? Soldatlarni. Soldatlarni. Nima qilishayotgan ekan soldatlar? Otda savatdi hamyon. Hammani otib tashlayaptimi? Hamyonni otib tashlayapti. Nimaga? O'zi. Voy, hammani otib tashlasa keyin nima qilamiz? Ko'tarasiz. Ko'tarasiz. Ko'taramiz? Kimmi?
o'sha bola yana. Saydakman. Toch nima? Toch. Toch? Toch o'zim ham bilmayman. Siz hamma narsani bilasiz-ku? Ha nima, toch nimaligini bilmayman-ku. Korona nima? Korona boshga taqar. Bunda qo'yib oladi, chekadi. A o'sha toch-ku? Toch emas-ku. Toch-ku. Toch emas. Ichim toch emas. Korona ruschasi, toch o'zbekchasi. Bilaman. Lekin qanda undan ham semizroq. Eliksir tayyorlayman kechqurun. Eliksir. Kechaman. Zombiga aylantiradi, greniga aylantiradigan tayyorlayman. Qilib. Qanaqa qilib tayyorlaysiz? Azgina limon qo'shib yuborasiz, xanim. Hamni balan qo'shib yuborsangiz, qop qora bo'ladi. Greniga rasmni qo'shsangiz, greniga aylantiradi. Qilib yuboraman, greniga aylantiraman. Agar bitta chiqsangiz, og'izdan pichoq chiqadi, fling qilib tiqib qo'yadi. Grenni kim o'zi? Greni, greni. Ozi-yud yuradi. Ashi yomon. Kinoda ko'rganmisiz? Yo'q, faqat multiklarda ko'rganman. Bitta bolanichi ozi-yud yuradigan krantikdan chiqqanda ish qilib urgan. Uni kichkina qo'llari shunda oynadan kiradi-da. Bekim vasicha bitta bo'g'adi olib ketib qoladi. Shunasi qilma, hatto uni qo'lini ham tortib olmaysiz. Bitta o'xshatib bering shu asiyuni. O'xshata olmayman. Man greni emasman. Man sassiq greni emasman. Multfilmdan hidi ham chiqib turadimi? Yo'q. Multfilmda o'zini multfilmi, multfilmda o'zini hidi chiqib turadi. Uyimizga chiqib turmaydi. U oddiy mo'jiz. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Militsiya. Qiz bola militsiya bo'lsa bo'ladimi? Yo'q. Qirolicha bo'lmoqchiman. Qirolicha nima ish qiladi? Xizmatkorlarni nars ani ochkim. Kimki? Manda ham ko'p ochki bor. Oyimni ham, buvimni ham ochkilari bor. Sevara, toch nima? Malikalarni tochi. Sizda ham toch bormi? Mm-mm. Nimaga qirolicha bo'lmoqchisiz u? Oyim toj olib yursa, qirolicha bo'laman. Kelin, kim kelin? Kelin oyim. Oyim katta bo'lganlarni kelin bo'lganlar. Opachalari ularni kichkina bo'lganlarni opa dedilar ularni. Kelin nima ish qiladi? Choy quyadi. Oyga choy beradim bundoq qilib. Kuyov nima ish qiladi kuyov? Kuyov ishlaydi. Qayerda? O'zi bilgan joyda. Greni siz olib ketib qolsa nima qilasiz? Pichoq olaman, fisin tiqib olaman. Keyin arbalet otaman. Keyin arbaletda ushlab yuraman-da. Greni, orqangda nima deyman-da? Bunaqa dahshatli narsalarni ko'rishga kim sizga ruxsat beradi? Kim o'zim o'ylab topdim. Kim sababchi bo'lgan? O'zim sababchi bo'lganman. Kim sababchi ham bo'lardi? Sizni hech kim nazorat qilmaydimi? O'zimni himoya qilaman. Moserni Golovichi uchi yomon. Uni yengib bo'lmaydi. Greniya. Greni bizni mirimizda Greni Mreni ham Greni Serni Golovi Malovi ham yo'q. Hamma sportda bo'lib ketgan. Saydakmal, arbalet nima degani o'zi? Arbalet u odamni otib o'ldiradi. Agar siz ham farzandingizni ko'rsatuvimizda ishtirok etishni istasangiz, unda internet sahifalarimizda bizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.